Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli chinozuz kanalidagi muxlislar, yangi yo'l qo'y bozoriga o'tdik. Qo'ylarni yaqin video uzoq qilamiz. Barchaga yaxshi kayfiyatni boshladik. Qolmaylar aka, assalomu alaykum. O'zimizni mesli qo'ylar kelib, mana yiriklar-a. Qolmay aka. Omon bo'lsin, charchamasin. Bug'olmi, qisirmi aka bular? Hammasini bolasini sotib oldim aka. Hammasini sotib oldingiz, o'zi yak ko'zlari qoldi. Yebiz sanajoni so'q. Chinoz mollari. Chinoz qo'y. Ha, assalomu alaykum. Yaxshi mana. Yebiz tanajoni sog. Bollar sotilib ketdi, onalari qoldi xudo. Narxlar qanaqa? Narxlar qanaqa aka? Aka, quyuq suyuq 2 million narxdan. Bozor, ko'tara sotib bermadingiz. O'zingiz qancha so'rayapsiz? Sal bor. Sal bor, ha? Yebiz tanajoni sog. 2 milliondan berishmadi, sal qo'ysa bersa mana. 6 boshim edi. Gap bo'lmadi. Qo'ylar yiriklar, sog'liq so'raganlar, mana sog'liq qo'ylar mana. Etlari yaxshi. Aka, bozoringizni bersin, chef charchamay, kuningiz xayrli o'tsin. Olmaylar, assalomu alaykum. Charchamaysizlarmi aka? Sog'liq qo'y sotilyapti, hamma sog'liq bular. Bo'ldi aka, yes. Sog'liq, bular qochgan qochmaganmi? Bilmaysiz. Bular tuqqan tuqmaganmi? O'zingiz qo'ylaringizmi? To'qlimi, to'qli emasmi o'xshaymi? Bular tuqqan, bittadan tuqqan. Qayeri qo'ylar? Yangi yili qo'y, yebichi tanajoni. Sog'liq qo'y so'raganlarga bilmas ekanlar, lekin qochganmi, qochmagan, qochgan bo'lishi ham mumkin. Yo'q, qochmagan, lekin qisir. 6 boshim edi. 6 boshim edi, 1 2 3 4 5 degan. 5 ta. 5 ta. Qancha so'ra narxi? 25. 25 so'rayapsiz. Bozor qancha qildi? 23 dan berishyapti yangi yil qo'ylari. Sog'liq qo'y so'raganlar mana. Aka, bozoringizdan bersang, charchamay, kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli bo'ling. Sog'liq, bo'g'oz. Yana olib kelibman. Bo'g'oz qo'ylar, ha? 4 tami? 4. 4 tala bo'g'oz qo'y. Mana. Qayer qo'ylar bu? Mana shu yangi. Yangi yo'li qo'ylar. Egasiga bor egasi. Akam uzoq olib ketdi, maladis, maladis. Narxlari qancha bo'ldi? Oldim. Narxlari qancha bo'ldi aka bular? 2.5 deb. 2.5 so'rayapsiz. Mana. Sog'liq qo'y so'ragan aka-ukalarimizga bo'g'oz sog'liqda keyin sotilyapti mana. Yoshlari ham bor, qarilar ham bor. Yo'q, hammasi yosh. Yo'q, mana bu katta. Chempion bular, chempion. Chempion. Chempionlari. Chempionlari. Bozor qancha qildi bozor? Bozor qilyapti 17-18 da. 17-18 a? Mayli, mana. Qiziq aka-ukalarimiz ana. Sog'liq qo'y so'raganlarga. Aka, bozoringizni bersang, charchamay, kuningiz xayrli o'tsin. Assalomu alaykum, hurmatlar. Hurmatli obunachilar, to'qli qo'y so'raganlarga, urg'ochi qo'y so'raganlarga to'qli mana. Nechi 5 boshi? Hammasi urg'ochi to'qli mana. Qayeri qo'ylar aka bu? Chinoz ekan, har doimgidek mana. Yebichi tanajoni sog'. Sog'. Yebichi tanajoni sog'. Qo'y boqaman deganlarga, qo'y qilaman deganlarga zo'rlari xudo xohlasa. O'tib olaman desa, uyda ham bor, uyda ham bor mana. 27 ta. 27 ta shuna to'qli bor-a? Ha. Bu narx qanaqa bo'yapti? Har xil aka, 16, 19. Har xil so'rasiz. Yiriklari 19, maydalari 16. Bozor qil qancha qildi? Har xil qilyapti. 15 ham qilyapti, 17 ham qilyapti. Qiziqqanlar, qo'y boqaman degan aka-ukalarimizga nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting nomer. 95-lik. 95-lik. 042 042 55 95. 55 95 aloqasi qizlar, hurmatli aka-ukalar, qo'y qilaman ishbozlari mana. Uylarda ham bor ekan, 27 bosh sotiladi-da. Mana akamiz o'zlari. Charchamang, bozoringizni bersin do'stlar. Hurmatli qo'y ishbozlari, hurmatli aka-ukalar, yangi qo'y bozorida qo'ylarni udarlari yetib keldi. Bu qanaqa zot? Qirg'iz zoti. Arashanmi shunaqami? Hammasi qo'chqorma aka bularni. Bir xil qo'chqorlar yetib keldi mana. Zo'rlari xudo xolasa, uzr aka, o'tib ketaylar. Nechi bosh jam bu yerda? 20. 20 bosh. Qiziqqanlarga, qo'chqor qilib boqaman deganlarga mana. Yiriklari, zo'rlari mana. Bir chekini olamiz mana. Gap yo'q lekin. Mazak ko'rib, qo'chqor udorlari mana. Yangi yo'l qo'y bozori. Aka, bu o'rtacha vazni qancha, tirik vazni? 70 kilo, 60 kilo o'rtasida. 20 bosh qirg'iz qo'ylar turibdi. Qo'chqor hammasi, ha? Qo'chqor. Yebich tanajoni sog'. Qiziqqan ko'kalarimizga bular narx qanaqa bo'yapti? 4 milliondan tanlab olaveradi. Kelib ko'rib, tekshirib, yurgizib. Yebichini kami bor-a? Kami bor. Bozor qancha qildi? 36'dan 3.5 36 qildi. Mali qiziqqan aka-ukalarimizga qo'chqor olaman deganlarga telefon raqam qoldiramizmi? Telefoningizni ayting, nomeringizni. 90'lik 915 4749 aloqa chiqasizlar, hurmatli aka-ukalar, qo'chqor ishbozlari. Mana shu qo'chqorlar sotiladi, xohlasa. Mana qirg'iz qo'ylari mana.
Toylar tınıkı da bana. Okey, bozorunuzu verirse çerçeve öge. Hop! Lafını tut. Tane, yigirme buradan gitti bana. Kuda koy. Kuş kalacağım mı lan? Kuş kal, turttu bu oldu. Turt da, gel be, bozorunuzu verirse öge. Assalomu alaykum, hurmatli aka, yaxshimisiz? Charchamaysizmi? Qo'chqorchalar? Mana qo'chqor. Yosh qo'chqorlar 10 dona va sotilyapti mana. Yo'q, Surxondaryo Bobotog. Surxondaryo Bobotog'dan kelishdi. Yeb ichishiga tana joniga. Yosh qo'chqorlanagan o'ki. Ana. Ha, 1.8 dan bir joyda aka. Donovoyga 2 dan kattalar. Kattalar 2 dan, maydalar 1.8 dan. Ko'tara savdo bo'lsa qanchaga? 1.5 dan bo'ladimi? Bo'lmaydi. Surxondaryodan kelish akalarimiz ana Bobotog'dan qo'chqorlarni ko'rasan yonidan. Ye bitişige. Bozor kança kaldı bunun? 17'den kubat. Bir cöyde kutarı soğudu he? Bir cöyde 17'den vermediyiz. Gel boş bana. Yaş kozu lan o da kaldı. Boksa kutta böyle yedi yedi kola digen. Gel. Kusa digen cöyde 2 yıldır bana. Bir bakar da bir yaşı turla da. Allah'sa işe çıkadı. Şurada mayga var. Mayga var. Mala dedi ki. Aka bozorlarni bersa yana bormi shu bori? Yo'q, bor aka, joyi ko'p. Bor-a. Telefon raqam qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting nomer. 93 326. Assalomu alaykum. 326 99 97. 99 97. Og'a kelib aytsam-a? Islom aka aloqasi qasam, akamiz o'zi mana. Akaning o'zlari. Aka nechta saqib berasiz? Beramiz, dastavka ham beramiz. Dastavkalari bor aka. Aka bozoringizni bersang, charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin aka. Assalomu alaykum, hurmatli mana, hurmatli obunachilar, ona bola qo'y so'raganlarga, ona yiriklari kelibdi, xudo xolasa, qayerga qo'ylari bu? Chinoz. Chinozdan kelishdi. Ona bolami hammasi? Hammasi. Bu bola bu yerda hammi qo'y qo'shib ketganmi? Bolasi qo'shib. Mana, ona bola qo'y. Qani buni bolasi qani bu? Mashitda da bolalari. Mana ona bola, ona bola, ona bola. Bu narx qancha ro'yxat? Chor aka. Nech pullaringda shukrodagi? Yaxshi. Hurmatli obunachilar, 5 milliondan qo'ylar bor mana. Ona bolaning tiniqlari, ha? Yiriklar so'raganlar. Ularning bolalari qo'chqorcha. Bu bozor qancha qildi? Shodaga 12. 12 yarimdan bermadingiz. O'sh bir joyda qildi. O'sh bir joyda 12 yarimga berishmadi. Sal qo'sa berasizlar, xudo xohlasa. Yebich tanajoni sog'. Ko'rib, tekshirib yugizib olaverasizlar. Gap bo'lsa ko'rib beraylar. Assalomu alaykum, aka. Charchamaysizmi, aka? Bozoringizni bersang charchamanglar. Sog'. Assalomu alaykum, hurmatli mana, hurmatli obunachilar. 10 million pul yo'qolgan. Yirik zo'rlar keldi qo'ylar. Ona bola qo'ylar. Ona bola qo'ylar keldi yetib. Ona bola hammasi. Qanaqa zot aka bu? Edilbay, Edilbay. Edilbay zotli aka mana. Mana mana. Gap bo'ldi. Zo'rlar keldi, xudo xolasa. Ko'ringlar, ona bola qo'ylar. Aka, bu narx qancha so'rayapsiz? Narx. 15 milyon, 5 milyondan sonra ona bolaga. Bozor qancha qildi? 13 millionga bermadingiz. Qayerga qo'yladingiz? Chinozdan keldi aka, masalan. Yebich tanajoni soppa, soppa so. Yirik so'raganlar yirik ekanda. Tiniq, tiniqlari. Aka, bozoringizni bersang charchamayman aka. Hurmatli, assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Qo'chqor hammasi aka bular. Hammasi qo'chqor aka. Bu yoshiga to'lgan Qo'zi qo'chqorlar mana. 1 yasharli qo'zilar mana. Qayerga qo'ylar aka bu? Buxoroniki. Buxoro. Buxoro? Ha. Buxorodan keldinglar. Buxorodan kelgan qo'y. Ha, qo'ylar Buxorodan qo'ylar. Shundan keyin o'zi mana yangi yilni boqilganmi? Yo'q, yo'q, Buxorodan yaqinda keldim. Ha, Buxorodan. Yeb ichishiga tanajoni? Hammasi yaxshi, o'ki. Yeb ichish tanajoni. Sop bu mana uchalasi boshqacha rangi oq. Oqlar. Shunaqa bu, zot shunaqami? 2.5 milliondan qotdi. Bozor. Buxoro Qoraquloq parvozi. Ha, bu adena zotlar 2.5 dan bermadingiz? 2.5 milliondan. Bu 3 so'rayapsiz. 3 milliondan davom. 3 million so'rayapsiz. Bularchi? Bular 2 million 700 dan davom. 2 million 700 dan bular. O'rtacha vazni qancha qilib oqlaringiz va qancha chiqadi o'rtacha? 65 kilolar keladi. 60-65 o'rtasida. Bularchi va qoralaringiz. Qoralar 50 kilo, 50 kilo atrofida. 55 kilo atrofida. Qovda qildimi hammasi bir joyda aka? Zivoy, zivoy. Zivoy ves, zivoy ves. Zivoy ves, zivoy. To'g'ri qo'ysa tiriklar yana 65 kilo, 60 kilo atrofida deyapti. Bular qancha qildingiz? Bir joyga hammasini qilishyapti. 2 million 300 mingdan qo'yadi. Ko'tarasizda, bermadingiz. Qiziqqanlarga telefon raqam qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting nomer. 99 li. 746. 746. 40. 40. 04. 04 aloqa chiqasizlar, hurmatli obunachilar, hurmatli sheriklari bor. Yana bor, bundan xudo Buxorodan kelgan akamizni qo'ylar mana. Aka, bozoringizga charchamang. Charchamaylar aka. Okay, o'ktam. Toshkentga o'ktam akaga salom aka. Bo'ldi, salom nuqtai. Asomdan. Asomdan aka, charchamang.
Assalomu alaykum, hurmatli aka ona. Qo'chqorlarning zo'rlari keldi, xudo xolasa. Uyim joyim deydiganlar o'zi. Uyim joyim degan qo'chqorlar bilan. Nechi bosh aka u? Topkani uyga tashlaydi. Hammalari 3 dan. Mana bular 2 yarimdan. 2 yarimdan. Qayerga qo'ylar aka bular? Yangi yo'l, nav. Yangi yo'l mana. Bir mana bu yeringiz qancha chiqadi? Tirik vazni. Mashinangiz. Bilmasami? 50 kilo, 60 kilo bormi? Bo'ladi. Mana bular shinalar, bular 40 kilo atrofi, 30 kilo. Ha, bular 50, mana shular 50 kilodan oshadi. Yo'q, ko'tarib ko'ring. Narxi qanaqa bo'ldi ularning? Bularning narxi. 3 milliondan so'rayapti. Mana bular 29 qo'yapti. Mana 3 tani 7 million qo'yapti. 7 million bir joyda. Ha, 3 tasi. Mana uyim joyining qo'ylarining narxi qana? Xudo xolasa bo'ldi. Qayerga qo'ylarini tashiydi? Qayerga qo'ylarimiz? Yangi yo'l o'zi. Yangi. Ochonchi tekshirilgan qo'ylar vaqt yeb ichishi tanajon. Hammasiga javob, faqat ajaliga javob berdi. Bo'ldi aka, charchamang bozoringizda. Yo'q, bozoringizda bersa aka, charchamang unda. Kuningiz xayrli o'tsin. Mana qo'ylarni. Assalomu alaykum, hurmatli aka. Mana hurmatli obunachilar, qo'chqorlar sotilyapti. Yiliklari ham bor ekan, xudo. Aka, bu o'rtacha vazni qancha chiqadi bularni? 85 va 90 o'rtasida. Qayerga qo'yiladi? Toshkentdan keldilar. Yeb ichishi tanajoni? Tanajoni sog', Toshkentdan kelgan akalarimiz. Undan qancha so'rayapsiz? 5 ta so'rayapti. 5 milliondan kami bor. Bozor qancha qildi? 2 tasini 1 joyga 4 million 300 dan berdim, 8 million 600 ga. Buni 3 million 700 qildi. Mana ko'k mana qo'y olaman deganlarga. Bu necha yosh bular? 2 tasi qo'zi, hammasi 2 yosh. 2 yosh qo'chqorlar. Biz qalaga telefon qoldiramizmi aka? 97 97 yillik qo'chqor olaman degan ko'kalarimizga, ha? 730 77 42 aloqasi qilsa shu qo'chqorlar sotiladi, xudo xolasa aka. Aka, bozoringizni bersang, shep charchamang. Kayfiyatim, charchamang. Tog'a, assalomu alaykum, hurmatli mana. Hurmatli obunachilar. Yirik qo'chqorlar sotiladi. Bo'ldi, bo'laman, o'tam, o'tam aka. Aka, bu 100 kilodan oshiq bular. 100 kilodan oshiq. 124 kilo. Gap bo'lsin. Yoshi nechida bular? Yoshi. 5 yoshda. Qayerda qo'chqorlar? Surxondaryoniki. 124, 125 kilo atrof qo'chqorlar mana. Yiriklari, xudo xolasa mana. Bu narxi qanchasi aka narxi? Narxi 6 milliondan bo'ladi. 6 milliondan bo'lar qildimi? O'z qasori. 5 million 700, 5 million 600 qildi. 5 million 700, 5 million 600 qildi mana. Bermaysiz, aslolib ketana. Bersiz bering. To'g'amiz olib ketdilar, yirik qo'chqorlar, yangi o'ldi. Yiriklar, qo'chqor zo'rlar. Qiziqqanlarga telefon raqamini qoldirasizmi, tog'a? Telefoningizni qoldirasizmi, sotib yuborasiz bu. Sotib ketaman endi. Bo'ldi, bo'ldi. Bozoringizni bersin, tog'a, charchamang unda mana. Bozor qilib kelaman, bo'ldi. Tog'a, xolasi zo'rlari. Ha, baro aytib qo'ydim. Qo'shninga olamiz, assalomu alaykum, hurmatli mana. Bu yerda ham qo'chqor sotilyapti. Aka, bularning vazni qancha chiqadi o'rtacha? Mashinangiz vazni. Elektr bo'lsa 85-90 kg. 90 kg atrofida qo'chqorlar bu ham. Yoshi? Tashlab 2 yosh. Qayerga qo'yiladi? Zangatani. Zangatani qo'yiladi. Yeb ichish tanajoni? Yeb ichish tanajoni sog'. Buni qancha so'rayapsiz? Qancha so'rayapsiz? 10-10 kami bor. 10 million so'rayapsiz. 7.5 qildi, bermadingiz. Gap bo'lmaydi. Qiziqqan ko'kalarimizni qo'chqor boqaman deganlarga, bu yer faktchiroq, lekin zo'r ekan bular. Bunaqa emas. Qiziqqanlarga telefon raqamini qoldirasizmi? Yo'q, bugun sotib ketaman. Xudo xolasa, bozoringizga charchamang, bozoringizni bersang. Xo'p. Nima deydi?